Hoş, demek devam etmemiz. Bu yerde üçüncü mavzu değil. Yani aslında da senin kitabı ile de 35. paragraf. Hareketli grafik ravişte tasvirlash. Hoş, bize hazır hareket turlarından doğru çizikli tekst hareket hakkında söz yürütüldük. Doğru çizikli tekst hareket ki kısaca tarif verip kısaca şu mavzuga tegishli bo'lgan nazariy ma'lumotlar bilan tanishib chiqamiz. To'g'ri chiziqli tekst harakat. Nomidan o'zi yoyadigan bo'lsak, to'g'ri chiziqli boshda aytib qo'yibdi. To'g'ri chiziqli harakat degani trayektoriyasi to'g'ri chiziqdan iborat bo'lgan harakatga to'g'ri chiziqli harakat. Endi tekst harakat deyapti. Davomida tekst harakat deganda esa tezligi o'zgarmas bo'lgan, ya'ni teng vaqtlar oralig'ida bir xil masofaga ko'chgan jism harakatiga aytilar ekan. Xo'sh, demak, biz harakatni grafik ravishda tasvirlashimiz uchun nimalarni bilishimiz kerak? Qisqacha bilishimiz kerak bo'lgan nazariy ma'lumotlar bilan yana tanishda davom etamiz. Xo'sh, tezlik. Tezlik haqida gaplashishimiz kerak. Tezlik bu vaqt birligi ichida bosib o'tilgan masofa edi, buni bilardik. Xo'sh, endi yana bir narsani bilishimiz kerakki, jismni harakatini tezlikning yo'nalishi belgilaydi. Shuni ham juda ham yaxshi bilib olishimiz kerak. Jismni tezligini yo'nalishi qayerga bo'ladigan bo'lsa, uni harakat yo'nalishi ham o'sha yerga bo'ladi. Xo'sh, yana bilishimiz kerak bo'ladigan narsa ST grafikdagi tangens alfa. Bu jismni tezligiga teng. Buni isbotlash kitoblarda bor. Hozir isbotlab nima qilishga vaqtimiz yo'q, lekin misollarda foydalanamiz. Shuning uchun yaxshilab bilib olishingiz kerak. Keyin VT grafikdagi yuza son jihatdan bosib o'tilgan masofaga teng. Buni ham bilishimiz kerak edi. Xo'sh, yana qo'shimcha nazariy savollar bo'lsa, nazariy ma'lumotlar bo'lsa, misollarni testdan ishlash davomida tanishib o'tamiz. Demak, misollarni ishlashda boshlaymiz. Xo'sh, birinchi savol. Rasmda bola bosib o'tgan yo'lning vaqtga bog'lanish grafigi keltirilgan. Bolaning t teng 1 sekund va t 2 teng 5 sekund vaqt oralig'ida bosib o'tgan yo'lini aniqlang deb savol beribdi. Xo'sh, mana. Demak, bizda x o'qida t, ya'ni vaqt sekund bilan mana. Xo'sh, y o'qida s, masofa birligi metr. Xo'sh, u jism 1 sekundda qayerda edi? Ya'ni necha metr yurgan edi? Mana 5 metr yurgan edi. 5 sekundda 25 metr yuribdi. Demak, 1 u 5 oralig'idagi yurgan yo'lini topishim uchun 25 dan 5 ayiramiz, javobimiz 20 bo'ladi. Keyingi misol bilan tanishamiz. Xo'sh. Rasmda velosipedchi o'tgan yo'lning vaqtga bog'lanish grafigi keltirilgan. 2 sekunddan 4 sekund vaqt oralig'ida o'tilgan yo'l qanday debdi. Hozirgi savolimizni xuddi o'zi juda ham ko'p to'xtalmaymiz. 2 sekundda 6 metr yurgan edi. Xo'sh, 4 sekundda 12 metr yuribdi. 2 va 4 oralig'ida 12 dan 6 ni ayiramiz. 6 metr yurgan javobimiz D javob bo'ladi. Keyingi savol. Rasmda bola bosib o'tgan yo'lning vaqtga bog'lanish grafigi keltirilgan. Bolaning t teng 3 va t teng 5 sekund oralig'idagi tezligini aniqlang debdi. Biz tezlik formulasini bilamiz. V barobar s taqsim t. Demak, bosib o'tgan masofasini shu masofani bosib o'tish uchun ketgan vaqtga nisbatini hisoblaydigan bo'lsak, biz tezligini topgan bo'lamiz. Demak, xo'sh, jism 3 sekundda 15 metr yurgan edi. 5 sekundda 25 metr yuribdi.
Demek 25'ten 15'ten ayırmamız 10 bo'ladi. Xo'sh, yo'llar farqi. Endi mana shu yo'llar farqini necha sekund bosib o'tdi? 2 sekund vaqt oralig'ida o'tdi. Demek 10 ni 2 ga bo'lamiz, javobimiz 5. Aslida xo'p, grafikka yaxshilab e'tibor beradigan bo'lsak, xo'p, bu grafikim tekis harakatni ifodalamoqda. To'g'ri chiziqli tekis harakat desagan bo'ladi. To'g'ri chiziqli deyishimizga sabab asli egri chiziqli bo'lishi ham mumkin, lekin yaxshilab realni fikrlaydigan bo'lsak, egri chiziqli harakatda jism o'zgarmas tezlik bilan harakatlanishi bu notabiiy, nerealni deydi, o'shunaqa bo'ladi. Chunki har xil joyga qarab sekin yo tez, katta tezlik bilan yoki kichik tezlik bilan harakatlanish bu tabiiy holat. Shuning uchun bu bir maromda o'zgarmas tezlik bilan harakatlanish uchun uning harakatlanayotgan trajektoriyasi to'g'ri chiziqdan iborat bo'lishi kerak. Shuning uchun ko'pincha to'g'ri chiziqli tekis harakat degan tushunchalar yonma-yon qo'llaniladi. Xo'sh, mavzudan chetlashmaymiz. Demak, ko'rinib turibdi grafikimizdan, tezlik o'zgarmas bo'lganda mana shu grafik hosil bo'ladi. Endi yana buni kichik isbot bilan hozir ko'rsatib beramiz. Mavzu tushunarli bo'lishi uchun keyinchalik kelajakda variant misollarini ishlab o'tganda oson bo'lishi uchun qani ko'rsatib beramiz. Xo'sh, mana demak, biz bilamiz. Mana hop, grafik chizib olamiz. Xo'sh, mana. Demak. Mana. Biz bilamiz y barobar kx. Matematikadan xabarimiz bor. Xo'sh, bu to'g'ri chiziq grafiki. Buni grafiki to'g'ri chiziqdan iborat bo'ladi. Bunaqami yoki bundaymi? Farqi yo'q, to'g'ri chiziqdan iborat bo'ladi. Endi biz bunu fizikaga, mavzuyimizga tatbiq qiladigan bo'lsak, xo'sh, bizda to'g'ri chiziqli tekis harakatda yo'l formulasi S barobar xo'sh V ko'paytiruv T. Demak, xuddi shuni S funksiya deb tasavvur qiladigan bo'lsak, T ni o'zgaruvchi, ya'ni X deb tasavvur qiladigan bo'lsak, xo'sh, V xo'sh, kanonida turgandek bo'ladi. Va uni grafiki to'g'ri chiziqdan iborat bo'ladi. Demak, ST grafikda grafikim to'g'ri chiziqdan iborat bo'lyaptimi? Demak, jismim to'g'ri chiziqli tekis harakat qilyapti. Boyagi narsani ham kichik eslatib o'taman. To'g'ri chiziqli degan narsa nisbiy. Egri chiziqli bo'lishi ham mumkin, lekin ko'pincha to'g'ri chiziqli degan narsani ishlatamiz. Endi yana shu joyda qo'shimcha qilib ketsak bo'ladi. Xo'sh, qachon funksiyamiz, grafikimiz kamayuvchi bo'ladi. Mana kamayuvchi. Qachonki matematikadan bilamiz, k manfiy bo'lsa. Demak, biz buni yana fizikamizga tatbiq qiladigan bo'lsak, demak, tezligimiz manfiy bo'ladigan bo'lsa, grafikimiz mana shunday, mana masalan qizil qilib belgilab qo'ysak, mana qizil ko'rinishda bo'lar ekan. Xo'p, endi yana bir qo'shimcha qilamiz. Tezlik manfiy degani jism orqaga harakatlanyapti. Harakat yo'nalishiga nisbatan qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanyapti degan ma'noni anglatadi. Xo'p, demak, qisqacha lirik chekinish tugadi. Endi misollarda davom etamiz. Xo'sh, davom etadigan bo'lsak, demak, shu savolni yana to'ldirib qo'yishimiz kerak bo'lgan joyi bor. Bu grafikda tezlik o'zgarmayaptimi? Demak, biz xohlagan vaqt oralig'ida tezlikni topadigan bo'lsak, baribir ham javobimiz 5 chiqaveradi. Masalan, oddiygina kichkinagina misol, 1 sekundda oladigan bo'lsak, 0 sekundda u 0 da turuvdi, ya'ni 0 metr masofaga yurgan edi. Xo'p, 1 sekundda 5 metr masofaga yuribdi, demak, tezlikni topish uchun yo'lni vaqtga bo'lamiz, 5 taqsim 1 teng 5. Baribir ham javobimiz 5 chiqdi. Davom etamiz. Keltirilgan grafikdan foydalangan holatda OX o'qi bo'ylab harakat qilayotgan moddiy nuqtaning 5 sekundda bosib o'tgan yo'lini aniqlang deb savol beribdi. Demak, jismimiz, mana qaraymiz. 0, mana X bu koordinatasi. Jismning koordinatasi.
0 sekundda 0 koordinatada turibdi mana. Bu vaqt o'qi mana 0 sekundda. U mana y o'qida, x o'qida. Xo'sh, 0 koordinatada turibdi. 2 sekundda u 15 koordinatiga borib qolibdi mana, 15 koordinat. Ya'ni 15 metr yurgan u. Xo'sh, endi 3 sekundda qaraydigan bo'lsak, 15-inchi koordinatadan 0 koordinatiga borib qolibdi. Demak, yana 15 metr yurgan. Obshi, umumiy 30 metr masofa yurdi hozir. Xo'sh, bizaga 5 sekund vaqt ichida degan. Demak, 0.5 so'rayapti. Xo'sh, 4-inchi sekundda u 0 koordinatadan -10 koordinatiga, ya'ni orqaga yurdi. Xo'sh, demak, boya 30 metr, ya'ni 40 metr bo'ldi. Endi 5-inchi sekundda -10 koordinatadan 0 koordinatiga borgan. Shuning uchun ya'ni 10 metr yurgan oldinga qarab, ya'ni harakat yo'nalishi bo'ylab. Shuning uchun umumiy bosib o'tgan masofasi 50 metr bo'libdi. Davom etamiz. Rasmda jism koordinatasining vaqtga bog'lanish grafiki keltirilgan. Jism necha sekund davomida harakatda bo'lgan? Mana shu so'zga yaxshilab e'tibor beramiz. Harakatda bo'lgan. Harakatda degani siljigan degani. Mexanik harakatni ta'rifini eslab o'tadigan bo'lsak, jismni vaqt birligi ichida fazodagi o'rnini boshqa bir jismga nisbatan o'zgarishi, ya'ni harakatda bo'lishi uchun uni koordinatasi, ya'ni o'rni o'zgarishi kerak. Xo'p, mana qaraymiz. 0 sekundda jismimiz -1 koordinatada turibdi. Mana 1 sekundda u 2, ya'ni 2 koordinatiga borib qoldi, x o'qida. Demak, u mexanik harakat qilgan. Xo'p, 1 sekunddan 3 sekundgacha u 2 koordinatada qolib ketdi. Demak, u harakat qilmadi, mana harakat qilmadi. Demak, u harakatda bo'lmagan 2 sekund davomida. 3-chi va 4-chi sekund oralig'ida ular, ya'ni jism, xo'p, -2 koordinatadan -1 koordinatiga o'zini joyini o'zgartirdi, ya'ni mexanik harakat qildi. Shunda javobimiz bo'ladi. Xo'p, 2 sekund jism harakatda bo'lgan ekan. Xo'p, keyingi savol. Rasmdagi grafikdan foydalangan holatda jismning harakat tezligini aniqlang. Harakat tezligini aniqlashimiz uchun boyagi ta'rif, xo'sh, jism tezligini topishimiz uchun bosib o'tilgan masofani vaqtga bo'lamiz. O'sha masofani bosib o'tish uchun ketgan vaqtga bo'lamiz. Xohlagan vaqt oralig'imizni olsak bo'ladi. 60 bilan 40 o'rtasida, ya'ni 50 da turibdi. Xo'p, 50 dan 60 gacha necha metr? 10 metr. Va bu masofani necha sekundda bosib o'tdi? 0 bilan 4 o'rtasida 2 turadi. 2 sekundda, ya'ni 10 ni 2 ga bo'ladigan bo'lsak, 5 metr taqsim sekund tezlikka erishibdi. Boshqa holatda ham yana topishimiz mumkin. Masalan, 0 da, xo'p, 50 da turgan edi. Masalan, 8 da, mana qaraymiz. 90, 80 bilan 100 orasida 90 bor. 90 ga boribdi. Demak, 90 dan 50 ni ayirsak 40, 40 ni 40 metrni bosib o'tish uchun mana 8 sekund vaqt ketdi. 8 bo'ladigan bo'lsa 5. Xohlagan vaqt oralig'ida topadigan bo'lsak ham tezligimiz o'zgarmaydi, chunki boya isbotladik. Bu qanaqa grafik? Bu kx y barobar kx. Biz fizikaga tatbiq qiladigan bo'lsak, s barobar vt ni ifodalayapti. Demak, jism to'g'ri chiziqli tekis harakat qilmoqda. Keyingi savol. Rasmda 3 ta moddiy nuqta bosib o'tgan yo'lning sarflangan vaqtga bog'lanish grafiki berilgan. Qaysi moddiy nuqtaning tezligi eng katta? Xo'sh, yana biza bu yerda yana sizlarga ozgina qo'shimcha ma'lumot berib o'tmoqchiman. Xo'sh. Demak, kesiblashingiz bilan. Xo'sh, davom etamiz. Mana. Qora rangga qo'yganimiz yaxshi. Xo'sh, mana. Demak, mana S T bo'ladigan bo'lsa. Xo'sh. Mana bitta tezlik olamiz biz hozir. Faqat yana bitta tezlik olamiz. Mana sizlarga sal qo'shimcha ma'lumot bo'lsin. Biladiganlarga takrorlash, bilmaydiganlarga yangi narsa. Xo'sh, buni isbotlaymiz. Biz nimani isbotlaymiz? Tangens alfani V'ga teng ekanligini, ya'ni qaysi grafikda? ST grafikda. Mana bu burchak, ya'ni gorizont bilan, ya'ni T. Xo'p, vaqt bilan, vaqt o'qi bilan hosil qilgan burchagi alfa deydigan bo'lsak, tangens alfa, buni to'ldiramiz, to'ldiruvchiga to'ldiramiz. Xo'sh, endi to'ldiruvchiga to'ldirgandan keyin mana bu buni ham to'ldiruvchiga to'ldiramiz. Xo'sh, yaxshi. Demak, bu o'q nimani ifodalaydi? Bu o'q yo'lni.
Demek mana bu mesafemiz, mana bu mesafemiz. Hoş bu mesafemiz ki teng mi? Demek bunu bize basıp otken mesafesi esti belgilemesek bo'ladi. Endi mana bu 0 sekunddan teng sekundgacha harakat qildi. Demek tangens alfani topish uchun nima qilishimiz kerak edi? Qarshidagi katetni, mana burchak qarshidagi katetni yopishgan katetga nisbati, mana bu 90 gradusli burchak yopishgan katetga nisbati, ya'ni tangens alfa barobar. Xo'sh, s taqsim t bo'lib qolyapti. Endi s taqsim t emas, nimaga tengiydi? Tezlikka tengiydi shuning uchun. Xo'sh, s t grafikdagi tangens alfa jismni tezligiga teng ekan. Endi shu joyda yana bir qo'shimcha qiladigan joyimiz bor. Xo'p, tangens alfa haqida alohida gaplashamiz. Buni trigonometriyani biladiganlar biladi. Endi bilmaydiganlar uchun bir nima deydi? Eslatma, yangi ma'lumot, xullas. Xo'sh, tangens alfamizni y deydigan bo'lsak, ya'ni bir funksiya deydigan bo'lsak. Xo'sh, bu funksiyamiz o'suvchimikin yo kamayuvchimikin yo monotonmikin? Qani aniqlaymiz. Tangens. Xo'sh, 0 gradusda 0 ga teng. Tangensimiz. Xo'sh, 30 gradusda. Ixtiyoriy yozish mumkin, men prosta ma'lum qiymatlarni yozibdim. 1 taqsim yildizda 3. Xo'sh, tangens 60 gradusda. Masalan 45 ham yozaylik, mayli, bizdan nima ketdi. 45 gradusda 1 ga teng. Tangens, xo'sh, 60 gradusda yildizda 3 ga teng. Endi funksiyani o'sish kamayish haqida biroz matematik nazariy aytamiz. Funksiyamiz, mana tangens alfa bu funksiya y mana funksiya deb olsak, alfamiz argument. Agar qoida argumentning qiymati ortishi bilan funksiyaning qiymati ham ortib borsa, bu funksiyamiz o'suvchi. Agar funksiyaning argumentining qiymati ortishi bilan funksiyaning qiymati kamayib borsa, bu kamayuvchi funksiya deyiladi. Tangens alfamiz o'suvchi funksiya. Mana buni isbotlaymiz. 0 gradusda 0 ga teng, 30 gradusda 1 taqsim yildizda 3, ya'ni 1 dan kichkina son. 1ni 1.7 ga bo'lsak, 1 dan kichkina son. 45 gradusda 1 ga teng, 60 gradusda yildizda 3, ya'ni 1.7 ga teng. Ortib boryapti. Demak, mana gradus ham ortyapti, qiymat ham ortyapti. Demak, tangens alfa o'suvchi ekan. O'suvchi, mana o'suvchi. Xo'sh, o'suvchi ekan. Endi tangens alfa o'suvchiligidan nima olamiz biz? Tangens alfa o'suvchiligidan, demak, tangens alfaning qiymati, alfaning qiymati ortishi bilan tangens alfaning qiymati ham ortar ekan. ST grafikdagi, xo'p, ST grafikdagi, xo'p, ST grafikdagi tangens alfa nimani ifodalardi bizda? Tezlikni. Demak, alfa ortishi bilan, mana alfa ortishi bilan, xo'p, tezliklarning qiymati ham nima qilar ekan? Ortar ekan. Yozib qo'yamiz V3 V2 V1 deb qo'ysak, xo'sh, masalani yechgan bo'lamiz. Tushundinglar deb, tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Tushunmaganlar yana qayta shu joyni tinglashinglarni, qayta ko'rishinglarni so'rab qolamiz. Xo'sh, demak, biz davom etamiz. Xo'sh, demak, mana misolimizda ham, xo'p, faqat bir joyga e'tibor berish kerak. Vaqt o'qi bilan hosil qilgan burchagini alfa deyishimiz kerak biz. Demak, buni alfa desam, bundan ko'ra ikkinchisini burchagi kattaroq. Demak, uni tezligi kattaroq. Uchinchisini burchagi undan ham kattaroq. Shuning uchun uni tezligi eng katta. Faqat yana bir joy bor. Hammasi bitta joydan chiqish kerak.
keyingi misolda da sal boshqacharoq bo'ladi. Buni javobi qaysi? Nuqtani tezligi eng katta degan ekan, uchinchisini tezligi eng katta ajoyib bo'ladi. Keyingisi, chizmada 3 ta moddiy nuqtaning harakat grafiklari berilgan. Ularning tezliklari haqida nima deyish mumkin? Demak, nima deyishimiz mumkin? Biz ikkinchisi bilan uchinchisini qaraymiz. İkincisi bilan üçüncüsünü hosil qilgan burchaklarni bunda solishtiradigan bo'lsak, xo'sh, uchinchisini tezligi ikkinchisinikidan kattaligi ko'rinib turibdi. Chunki t o'qidan solishtiradigan bo'lsak, ikkinchisi uchinchisiga nisbatan t o'qiga yaqinroq. Yoki bo'lmasam sizlarga maslahat beraman, agar ko'rinmayotgan bo'lsa, mana narsa alfa katta kichinalik. Buni mana bu boshlang'ich nuqtasini uchinchisi bilan birlashtirishlar so'rab qolaman. O'sha paytda aniq ko'rinadi. Aniq ko'rinadi. Shunday qilib isbotlashingiz mumkin. Birinchisiniki eng kichinaligi juda ham ko'rinib turibdi. Buni yanada nima qilish uchun, ko'rish uchun buni gorizontal o'q bilan buni yana nima qilish kerak? To'ldirib qo'yish kerak. Mana bunday qilib gorizontal o'q o'tkazilsa garizontal to'g'ri chiziq. Bu yanada ravshanroq ko'rinadi. Yoki bo'lmasam boshqacha usulda bu usulni tushunishga qiynalayotganda bo'lsa, boshqacha usulda ham tushuntirishga harakat qilaman bu misolni. Maqsad chunki meni bo'g'otgan ishimizdan maqsad o'zi tushunmayotgan o'quvchilarga yanada bir yordam bo'lishi uchun bo'lsa, demak, boshqacha har xil usullarni ko'rishimiz kerak. Keyingi usulni qanaqa qilib topsak bo'ladi? Qaraymiz, 2 bilan 3 solishtiramiz. Qanaqa solishtiramiz? Mana ikkinchi jism, mana masalan, buni ikkinchi jism, buni uchinchi jism deydigan bo'lsa, 0-chi sekunddan harakatni boshladi. 0-chi sekundda. Uchinchi jism esa qandaydir bir 0-chi sekunddan harakatni boshladi. Lekin mana buni ko'radigan bo'lsak, mana masalan, mana tx vaqt deydigan bo'lsam, tx vaqtda ikkalasi ham bir joyga bordi mana. X mana koordinatasini ko'radigan bo'lsak, bir joyda bordi. Aslida mana bu 3-chi jism 2-chi jismdan kechroq boshlagan endi harakatni. Qanday qilib 2-chi jismdan o'tib ketishi mumkin? Ya'ni unga yetib olishi mumkin qachonki 3-chi jismning tezligi 2-chisinikidan katta bo'lsa. Endi 2 bilan 1 solishtiramiz. 2-chi jism harakatni 0-chi koordinatadan boshlagan edi. 1-chi jism qandaydir bir x 0 koordinatadan boshladi jism harakatini. Bir paytda boshladi lekin mana tasi ikkalasi ham bir paytda boshlandi. Lekin ikkinchi jism orqada bo'lishiga qaramasdan birinchi jismga yetib oldi. Qanday qilib yetib olish mumkin? Kattaroq tezlik bilan yetib olish mumkin. Demak, undan xulosa chiqdi. 3-chisining tezligi ikkinchisidan katta, ikkinchisiniki esa birinchisidan ham katta ekan. Xohlaganlar ikkinchi usulda, xohlaganlar birinchi usulda ishlashni o'ziga tanlab olsin. Men sizlarga birinchi usul ishlashni tavsiya qilgan bo'laman. Keyingi misol. Xo'sh, quyidagi grafikdan foydalangan holatda jismning harakat tezligini aniqlang. Xo'sh, agar e'tibor berayotgan bo'lsangiz, bu mavzularda ko'pincha tangens alfani, ya'ni ST grafikidagi tangens alfani jismning tezligiga teng ekanligidan foydalanilyapti. Shuning uchun umumiy holatda maslahat beraman sizlarga. Qaysi mavzuni ishlashingizdan qat'iy nazar, birinchi qiladigan ishingizlar o'sha mavzu bo'yicha berilgan nazariy ma'lumotlarni o'qib, tub mohiyatiga yetib, keyin mavzu bo'yicha berilgan misollarni ishlashni boshlasangiz, shunda yaxshiroq natijaga erishishingiz mumkin yoki bo'lmasam, mavzu bo'yicha chuqur bilimga ega bo'lishingiz mumkinligini sizlarga aytib o'tmoqchiman, chunki o'zimiz ham boshimizdan o'tgan bir paytlar shu uyga vazifa bersa faqat shu birinchi test kitobidan ochish boshlab misol chiqmagandan keyin nazariy kitobdan foydalanib yana buningga o'tib yana chiqmagan yo'q, u noto'g'ri narsa ekan. Shu ishni qilganimizda hech qachon bir o'sish kuzatilmagan. Ikkinchi, men boya aytgan usulimni qilganimda keyin bir o'zgarish, ya'ni bir manfaatli bir natijalarga erishimizdan keyin sizlarga ham shuni maslahat beramanki, birinchi bo'lib mavzu bilan tanishish kerak. Shunda tayinli natijaga erishamiz inshaalloh. Xo'p, davom etamiz. Grafikdan foydalanib, jismning harakat boshlangandan 4 sekund o'tgan paytdagi tezligini toping debdi. Demak,
Grafikka yaxshilab e'tibor beramiz. Grafikimiz VT grafik. Xo'p, ko'rinib turibdi. V ning qiymati nima qilmayapti? O'zgarmayapti. Mana oddiy ko'z bilan qaraydigan bo'lsak, o'zgarmayapti. Xo'p, jismni tezligi harakat boshida ham 10 edi. Hozir ham 10, undan keyin ham 10. Agar grafik shu tarzda ketadigan bo'lsa, millioninchi sekundda ham uni tezligi 10 bo'lib qoladi. Yana shu joyda bir narsani eslatib o'tmoqchiman. Ko'pchilik grafikni ko'rganda qo'rqib yoki bir tushunarsiz narsa deb o'ylaydi. Aslida tub mohiyatiga yetib oladigan bo'lsa, grafikdan oson narsa yo'q. Oldindagi misol qolib ketibdi. Buni ham bir ko'rib qo'yamiz. Xo'p, quyidagi grafikdan foydalangan holatda jismning harakat tezligini aniqlang. Harakat tezligi esti grafikda V barobar tangini sarfi. Tanginiz 30 gradusda 1 taqsim ildizda 3. 1 taqsim ildizda 3ni irratsionaldan qutqaradigan bo'lsak, ildizda 3 taqsim 3 degan natijaga erishamiz. B javob bo'ladi. Xo'p, davom etamiz. Rasmda jismning harakat grafiki ko'rsatilgan. Grafikning qaysi qismida jismning tezligi eng katta bo'lgan deb savol berdi. Mana shu paytda boyaga aytgan ikkala usuldan foydalanib ham ishlasanglar bo'ladi. Xohlasanglar yurgan yo'lini topib, mana 0 dan 20 gacha 20 metr yurgan, 1 sekund yurgan bo'lib 20 ligini tezligini topib, har birining tezligini topib ishlasanglar ham bo'ladi. Yoki burchagiga qarab ishlasanglar ham bo'ladi. Bu sizlarni xohishingizlar. Xo'p, mana qaraymiz. Masalan, men burchagini qarab ishlaganim menga ma'qulroq. Men misol uchun menga ma'qulroq. Xo'p, xohlasanglar sizlar bu aytganimdek necha metr yurdi? Mana bu 1 sekundda mana birinchi mana bir ko'rsatib qo'ygan vaziyatda necha sekund harakatlandi? 1 sekund. Mana shu 1 sekundda necha metr yurdi? 20 metr deb har birini hisoblab chiqishingiz ham mumkin, demak. Birinchi holatda jismning tezligi 20 ekan. Mana shu usulda ishlaymiz, masalan, mayli. Ikkinchi holatda jism nima qilyapti? Tinch turibdi. Demak, tezligi 0. 3-chi holatda xo'sh, necha sekund harakatlandi? 2 sekund. 2 sekundda necha metr yurdi? Xo'sh, qaraymiz mana. 1 2 3 4 ta nima? Katagim 20 metr bo'lsa, bitta katagim 5 metr bo'ladi. Demak, 2 sekundda 5 metr yurgan bo'lsa, tezligi 2.5 ekanda. Xo'sh, keyingisi. 1 sekundda 10 metr yuribdi. Mana 1 sekundda 10 metr, ikkita katagim 10 metr bo'ladi. Demak, tezligi 10. Xo'p, keyingisi 2 sekundda 5 metr, 2.5 degan tezlik. Ana ko'rinib turibdi. Birinchi holatda jismning tezligi eng katta bo'lgan ekan. Endi buni ikkinchi usulda ham ko'radigan bo'lsak, OX o'qi bilan, ya'ni T o'qi bilan hosil qilgan burchagi eng kattasi ham birinchisidir. Shunga qarab ham og'zaki topsak bo'lar edi. Xo'p, keyingi misolga o'tamiz. Qaysi grafik jism o'tgan yo'lning vaqtga bog'lanishini ifodalashi mumkin? Yo'lning vaqtga bog'lanishi. Boya aytib o'tmagandim. Hozir aytib o'taman. Yo'l hech qachon manfiy bo'lmaydi. Hech qachon yo'l manfiy bo'lmaydi. Shu joydan biz ushlaymiz hozir. Xo'sh, demak, mana bu 0 sekundda minus nechidir yo'l yurib bo'lgan ekan. Degan narsa yo'q. Bu tushuncha xato. Yo'l manfiy bo'lmaydi va yo'l kamaymaydi. Yo'l faqat ko'payadi yoki o'z holatini saqlab turadi. Ikkinchi holatda jism masalan mana 0 sekundgacha S1 masofani bosib o'tibdi-da. Keyin masalan TX sekundgacha masalan orqaga yurganmish yoki yo'l kamayganmish. Bunaqa narsa yo'q. Bunday narsa yo'q, narsa yolg'on narsa. Shuning uchun 1 bilan 2 xato. 3-chisi xo'sh, jism 0 u masalan tx vaqt oralig'ida qandaydir masofaga yurgan, o'zgarmas tezlik bilan. Xo'p, va t 2 sekundgacha jism mana yurmagan, ya'ni tinch turgan mana. Bu holat to'ppa-to'g'ri. Bu holat bo'lishi mumkin. Endi 4-chi holatda ham ya'ni manfiydan boshlab qo'yibdi yo'lni. Gap bu yerda egri chiziqdan iborat ekanligida emas, shunchaki manfiydan boshlanganligi uchun xato javob. Javobimiz C javob bo'ladi. Jismdan foydalangan holda jismning harakat tenglamasini tuzing.
cisim hareket dinglemesi. O zaman avvalan bor tekrarla bu işimiz gerek. Hop. Doğru çizgili tekis harekette cisim hareket dinglemesi nimadan ibaret idi. Hoş kanı. Bunlar uçuramız kanı. Doğru çizgili tekis harekette x var oba. Hoş. X var oba. Hoş. X 0. Hoş kanı. X 0 hoş plus V 0 T degan hoş ko'rinishga ega edi. Demek bize hem hazır mana şu grafikten foydalangan holatda X 0 ni aniqlaymiz V 0 ni aniqlaymiz va jismni harakat tenglamasini tuzib olamiz. Ketdik. Xo'sh, demak mana jism x0 koordinatasi mana bu x o'qigan, demak x0 koordinatasi boshlang'ich koordinatasi 20 ekan. Demak 20 dan boshlanish kerak mana 20 minus 20 plus va to'g'ri javob yo'q degan javobimiz ham bor ekan. Shundan ehtiyot bo'lib turamiz. Bu javob ham bo'lib qolishi mumkin. Demak D bilan B javob chiqib ketdi o'z-o'zidan. Endi turni o'rnida yoki 10 o'rnida nima turishi kerak? V0 turishi kerak. V0, ya'ni tezligi. Xo'sh, tezligi V0 deganimiz aslida xatoga o'xshagan ko'rinishi mumkin. Tezligi degani, masalan, boshlang'ich tezligi ham, o'rtacha tezligi ham, oxirgi tezligi ham, oniy tezligi ham V ga teng. Bu harakatning tezligi o'zgarmaydi. Shunchaki V0 deb qo'ydik. Uni belgilashi farqi yo'q. Jism, xo'p, boshida qayerda turuvdi? 20-chi koordinatada turuvdi. Oxiridachi, hop, 4 sekunddan keyinchi, 4 sekunddan keyin 40 40-chi koordinatada turibdi. Xo'p, endi demak, necha metr yuribdi? Xo'sh, 20 metr yuribdi. 20 metr yurish uchun necha sekund sarflabdi? 4 sekund sarflabdi. Demak, 20 ni 4 ga bo'lsak 5. Demak, tezligim 5 bo'lishi kerak. Lekin 5 degan javob bunda bormi? Lekin 40 plusni boshlangan. Lekin bu javoblarimiz xato ekan. Demak, to'g'ri javobimiz to'g'ri javob yo'q degan javob aslida nima bo'lishi kerak ekan? Aslida x barobar 20 plus 5 t degan javob bo'lishi kerak ekan. Xo'sh, 97 deb boshlangan savol. Rasmdagi shtrixlangan yuza nimani ifodalaydi? V T grafikdagi yuza son jihatdan bosib o'tilgan yo'lni ifodalaydi deb boya gaplashdik. Xo'sh, keyingi savol. Chizmada keltirilgan tezlik grafikidan foydalangan holatda X o'qi bo'ylab harakatlanayotgan jismning harakat tenglamasini tuzing. Boshlang'ich koordinata -10. Boyaga yana eslatib o'tamiz, mana yana ko'rsatib o'tamiz. X barobar X0 plus VT V0 T farqi yo'q. Xo'sh, demak x0 minus 10, minus 10 dan boshlanishi kerak. Mana hammasi minus 10 dan boshlanyapti. Plus vt, v ham o'zgarmas va 4 ga teng. Mana o'zgarmas va 4 ga teng. Demak minus 10 plus 4 t degan javobimiz A javob ekan. Xo'sh, keyingi misolga o'tamiz. Xo'sh, keyingi misolimiz. Magnitofon o'ragichi 3 metr tezlik bilan 3 metr taqsim sekund, mayli to'g'ri o'qing. Tezlik bilan 30 sekundda tasmani o'rab bo'ldi. Demak, xo'sh, davom etamiz. Agar o'ragichning boshlang'ich radiusi 1 cm va oxirgi radiusi 5 cm bo'lsa, tasmaning qalinligini toping. Pi ni 3 deb oling. Aslida pi ni qiymati 3 u 14, 15, ya'ni yo'q ketadi. 3 deb oling. Xo'sh, demak birinchi chizib olamiz, mayli, chizmasini ko'ramiz qani. Paint dasturi orqali. Xo'sh, mana kontroller. Chizmasimiz. Xo'sh, tasavvur qilamiz. Xo'sh, mana bu lenta edi. Mana lenta. Bu lentani o'rasak nima hosil bo'ladi?
doire hosil bo'ladi. Masalan. Endi ol disk bor edi mana disk. Diskki boshlang'ich holati, boshlang'ich ko'rinishi. Keyinchalik xuddi mana shu lentani unga nima qildik? Xo'sh, qalinroq qilib olamiz. Bo'y qalamdan foydalandik. Xo'sh. Bo'y qalam qalinroqdan foydalanamiz. Xo'sh, lentani nima qilish boshladik mana? O'rashni boshladik mana. Sal qalin bo'lib ketdi, mana hech qisi yo'q. Lentani o'rashni boshladik mana. Lentani o'rashni boshlaganimizdan keyin mana taxminan shu ko'rinishdagi xo'p manzara hosil bo'ladi. Endi xo'sh, mana bu magnitofon o'ragichining boshlang'ich radiusi mana. Xo'sh, keyingi radiusi mana. Azgina bir o'xshashlikda xato bo'ladigan bo'lsa, xafa bo'lmaysizlar. Xo'sh, boshlang'ich radiusi mana, keyingi radiusi mana. Demak, biz bu narsani tasavvur qilib oldik. Endi shartga yana qaytamiz. Qani shartni bir o'qiymiz yana. Xo'sh, 3 metr taqsim sekund tezlik bilan 30 sekund davomida o'ragan bo'lsa. Demak, buni uzunligi qancha bo'lgan? 3 karra 30, 90 metr uzunlikdagi, 90 metr uzunlikdagi. Xo'sh, mana. Mana buni uzunligi 90 metr bo'lgan ekan. 90. Endi kichkina radiusi 1 sm ekan. Xo'sh, katta radiusi, ya'ni keng o'rab bo'lgandan keyingi radiusi 5 sm bo'pti. Demak, xo'p, 90 metr narsani mana qalinligini mana qandaydir qalinlikka ega, mana qalinlikka ega, mana shu qalinligini d deb belgilaymiz. Mana shu dni buni uzunligiga ko'paytiradigan bo'lsam, mana aylangandan keyin uzunligi ko'payadi, mana har bir mana d, mana bu dni, mana d, yana bitta d, yana bitta d, mana har bir o'ramida d degan narsa hosil bo'ladi. Shu uzunligiga ko'paytiradigan bo'lsak, buni nimasi hosil bo'ladi? Yuzasi hisob hosil bo'ladi, ya'ni d kara 90 barobar mana shu hosil bo'lgan yuzaga teng bo'ladi mana. Ko'k rangli yuza. Endi ko'k rangli yuzani biz aylanani, ya'ni doirani yuzidan topa olamiz. Endi r teng 5 deganimiz mana shu bo'shliq bilan hisoblangan, ya'ni ochiq joy bilan hisoblangan. Endi nima qilamiz? Katta yuzidan mana bu bo'shliq yuzasini ayirib tashlasak, bizga mana bu s hosil bo'ladi. Shuning uchun p r kvadrat minus p kichkina r'ning kvadrati barobar s'ga. Endi sonlarni o'rniga qo'yamiz va pni qavsdan tashqariga chiqaramiz. P kara, xo'sh, katta r'im 25 kvadrati, ya'ni 5 kvadrat 25. Xo'p, kichkina r'im 1 kvadrati 1. 25 minus 1 barobar s o'rniga d kara 90 qo'yamiz. D kara 90 kara d qilaylikman. Xo'sh, endi bizdan d ni topish so'ralyapti. D barobar. Xo'sh, 90 ni p 3 deb hisoblandi. Shuning uchun qisqartirib olsak, bu yerda 30 qoldi. 30 ni 24 ga bo'ladigan bo'lsak, 30 taqsim 24. Xo'p, 2 ga qisqartirsak 15 taqsim o 12 hosil bo'ladi. Xo'p, buni taxminan endi javoblardan qidiramiz. Xo'p, taxminan javoblardan qidiradigan bo'lsak, 012 naga to'g'ri keladi. Masalan, mana bu dasturimiz o'z javobini kalkulyator vazifasini ham o'tdi. Xo'p, 15 bo'lingan 12 barobar desak, o'zi 1.25 degan narsani hosil qildi. Javobimiz 1.2. Ya'ni 012 degan javobimizga to'g'ri kelar ekan. Xo'sh, davom etamiz. Keyingi savolimiz. Xo'sh, jism x, o, y o'qida harakatlanmoqda. Xo'sh,
quyidagi tenglamalardan qaysi biri uning harakat trayektoriyasi bo'lishi mumkin? Demak, yaxshilab e'tibor beramiz. Sizlar ham e'tibor beringlar, shuning uchun bir ozgina vaqt, daqiqa sukut saqlayman. Qani yaxshilab e'tibor beringlar misolga. Keyin men javobini aytaman xolos. Xo'sh, demak, qo'ylab bo'lgan bo'lsangiz, xo'p, A javobni tashlab berib turamiz. B javob. B javobda jism x y tekisligida emas, x koordinatida, ya'ni x o'qida harakatlanyapti. X o'qida. Va bizaga t haqida ma'lumot berilmagan. Bu yerda t'lar ham qatnashib qolgan. Yoki o'sha birinchi javobni olsanglar ham bo'ladi. Ya'ni jism x o'qida emas, x y tekisligida harakatlanyapti. Bu yerda y ham qatnashi kerak. Va bu hozir jism OX o'qida harakatlanayotganini tushunib yetamiz. C javobda ham jismimiz hop OX o'qida harakatlanyapti. Hop, chunki uning tenglamasi x barobar 5 ta plus 6, ya'ni y yo'q bu yerda. Y ham qatnashi kerak. D javobda ham xuddi shu narsa. Bu faqat y o'qida harakatlanyapti. X o'qida emas. E javobda yo'q, buning bosib o'tgan masofasi formulasi berilgan. Bu qaysi o'qda harakatlanayotgani haqida ma'lumotimiz yetarli emas. Shuning uchun javobimiz A javob bo'ladi. A javobda hamma narsa yetarli. Y o'qida va X o'qida harakatlanayotganligi ko'rinib turibdi. Y barobar 5x plus 6. Demak, javobimiz A javob bo'ladi. Xo'sh, narigi misolda sal xatolik ketibdi. Hozir sal nima deydi, matematik jihatdan xato ketibdi. Qaytadan ko'radigan bo'lsak, xo'sh, demak, nolik misolimizda. Xo'sh, mana bu yuzamiz, mana bu yuzamiz 90 kara d ga teng dedik va d ni topishimiz uchun bizga 12 ni 24 30 ga bo'lishimiz kerak edi. Bizga teskari chiqib qo'yib, bizga 15 12 ga bo'lib qo'yib, biz aslida bu yerda 12 ni 30 ga bo'lishimiz kerak edi. Shunda 12 ni 15 ga. Shunda javobimiz nima chiqardi? Hozir mana ko'ramiz. Xo'p, demak, teskari narsani qilamiz. 12 ni xo'p 15 ga bo'lamiz. Xo'p, teng. Teng 0.8 degan javob chiqar ekan. Xo'sh, mana javoblarni tekshiramiz. Demak, javobimiz Y javob. Endi bizda santimetr degan narsalar bor edi, biz ularga e'tibor bermadik, prosta matematikasi haqida gaplashdik. Xo'p. Shu narsa. Shu faqat nollarda farqi bor. Boshqa, hozir masalan 0.08, ya'ni 8 ga yaqin boshqa javob yo'q, masalan 08, 8, 80 degan javoblar bo'lganda aniq tiniq ishlashimiz kerak bo'lar edi. Xo'p, bu yerda hozir u haqida juda ham to'xtalishimiz shart emas, chunki u 8 lik javob degan e javob. Xo'p. Sizlar bilan yana keyingi mavzularda gaplashamiz. Hozircha darsimiz tamom. Sog'-salomat bo'linglar. Keyingi darslarda uchrashguncha deb qolamiz.